Assalomu alaykum, Vodiy Chorva kanalimizning ashaddiy obunachilari, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Mana shunday toza arashan Edilbay ona bola ishqibozlari. Obunachilar, bugungi bir dona ona bolani o'ta zo'ridan, yaxshisidan yetib keldi obunachilar. Qo'yni qaranglar obunachilar. Haj jonivor. Sifatlari o'ta zo'r. Kalla bo'shlari mana. Kallasini qaranglar obunachilar. Sifatiga gap yo'q. Onasi hop, bo'ylari 80 atrofida. Tishi endi 4 taga o'tdi obunachilar. Bolasi 1 oylik atrofida, sog'liqcha bolasi obunachilar. Narxini xudo xohlasa bugun o'ta kelishtirib, o'ta chiroyli qilib olib borib, dastlabkilarni qilib beramiz xudo xohlasa. Mana jonivor. Buni obunachilar narxi 7 800 000 so'mga dastlabkilari ichida qilib, chiroyli qilib yetkazib beramiz obunachilar. Kallasini qaranglar. Laykni bosib qo'yish obunachilar esdan chiqmasin. Sog' va salomat bo'linglar. Mana uzoqdan ham beramiz obunachilar mana. Laykni bosib ko'rasizlar.